Qiziriq tumanidagi Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi paxta dalalarida chigitga birinchi ishlov berishga bag'ishlangan amaliy seminar bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etgan viloyat hokimi o'rinbosari Farhodjon Ismoilov boshchiligidagi mutasaddilar, dehqonlar, nuroniylar bilan muloqotda bo'lishdi. Ona arada. Katta mı? Bir gün dam olamız. Ertasi kuni yana birinchi oygan kunimizni asal olamiz. Tasvirda ko'rayotganingiz Yangiobod hududiga qarashli paxta ekin maydonlari. Dehqonlar dala chetlaridagi yerlardan samarali foydalanish uchun oshqovoq va loviya ekishgan. Bundan tashqari asalari uyalari ham qo'yilgan bo'lib, arlar bahordan boshlab atrofdagi o'simliklardan nektar yig'adi. 1989-yildan buyon shu qiziriqda asalarichilik bo'yicha faoliyat ko'rsatib kelamiz. Oldin kimyoviy usulda paxta dallarga ishlov berilardi. Asalarlar ko'pincha nobud bo'lar edi. Katta qismlari nobud bo'lib ketar edi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan mana biologik usulda o'tdi. Mana 3 yildan beri asalarlar o'lishi kamaydi. Asalarni dalalar chetida o'rdatishimiz ham klasterga, ham xalqqa, ham bizga hammaga foyda. Bu hosildorlikni oshiradi. Mana nafaqat paxta, balki mana daraxtlarni ham hosildorligini changlatib oshiradi. Qiziriqlik ko'pni ko'rgan tajribali mirishkorlar dehqonchilikda o'ziga xos maktab yaratishgan. Ularning omilkorliklari sabab klaster tarmog'idagi Yangiobod hududi dalalarida yerning obi-tobida ekilgan chigitlar bo'y ko'rsatdi. Endilikda birinchi kultivatsiyani o'z vaqtida va sifatli o'tkazishga hozirlik ko'rilmoqda. Biz 1000 gektar, salkam 1000 gektarga dehqonchilik qilamiz. 30 ta pudratchimiz bor. Xo'p, shu 30 ta pudratchimizni 360 4 gektar maydonga paxta ekib 592 gektar g'allamiz bor. Biz mana shu turgan dalamizda 10 mart kuni ekkanmiz. Bu 12 kunda unib chiqdi. Yana bizda 2 kuchli yomg'ir bo'ldi buning ustidan. Biz qo'lda qatqaloq hamda texnika bilan, matigalar bilan ishlab berib, ko'chatni 100% olishga muvaffaq bo'ldik. O'g'it masalasi bo'yicha hozir to'liq 100% yangi selkalar keltirilgan klasterimiz tomonidan Turkiya, Germaniyani selkalari kelgan, bular bir paytda o'zida ham o'g'it beriladi, ham chigit ekiladi. Bu agalon yana tuksizlantirilgan chigit to'liq ekilyapti. Buxoro navlari ekyapmiz asosi. Bu navlar o'g'itlashimiz 150 kg'dan fosforli o'g'it, 50 kg'dan kaliy bilan birgalikda 100% maydonlarimiz ekildi. Keyingi yillarda suvni taqchilliklariga hisoblab, bizning fanimizda endi kitobdagiday hozir biz suvni tejashga o'tishimiz kerak. Biz 3 marta sug'orish bilan hosil olishimiz kerak. Mana shu ko'zlagan maqsadda. Buning uchun kultivatsiyalarimiz yaxshi ishlash kerak. Ha, bu imkoniyatlarimiz yetarli. Bizda to'liq imkoniyatimiz yetarli. Texnikalarimiz yangi, klaster tomonidan berkitilgan kultivatorlarimiz aniq. Shu 5 kultivatorimiz bo'lsa, o'sha 364 gektarga 75 gektardan bo'lib berilgan har bir mexanizator o'zini ishlaydigan maydonni o'zi bilib ishlaydi. Buning ustida agronomimiz o'zimiz nazoratda ishlaymiz. Keyingi suvlarda o'g'itdan keyin, birinchi oziqalashdan keyin sug'orish ishlarini, sharbat bilan sug'orishlarni tashkil qilishimiz kerak. Ayniqsa shu sharbat usulida sug'orilgandan keyin g'o'zamiz chanqamaslikdan ko'proq saqlanadi, ham hosil oshadi. 592 gektar maydonda bug'doyimiz hozir 3-chi oziqadan to'liq chiqqan. 3 marta suspenziya qilindi. Bu biostimulyator yordamida hamda karbamid yordamida karbamidlar bilan 3 marta ishlov berildi. 3-chi oziqamiz berilib, to'liq suvdan chiqarilgan. Hozir to'liq boshoq naychalashdan boshoqlashga asos maydon o'tgan. Endi kamchiliklarimiz bor. Buni qo'shimcha oziqa, qo'shimcha o'g'it, sharbat sug'orish, qoloq maydonlarga bu ertachi g'allalarimizga yetkazib olish uchun bor choralarni ko'ryapmiz. G'allani yig'ib olishi, g'allani pishib payti endi may oyining oxiridan boshlanadi. Bu o'tgan yil ham bizning klasterimizga 27 ta yangi
keyiz kombaynlar keltirilgan. Bu juda yuqori unumdor kombaynlar. Biz o'tgan yil 10 kun ichida yig'ishtirib olganmiz. Bu bitta hudud bo'yicha emas, bu klasterimiz bo'yicha, rayon bo'yicha 10 kun muddatda yig'ishtirib olganmiz. Kombaynlarimiz hattoki komandirovka bilan yordamga borgan mana bu boshqa viloyatlarga, Jizzax viloyatlarida. Biz bu yil ham shu hududimizni 10 kun, bir hafta ichida yig'ishtirib olib, xirmonimizni to'ldirishga harakat qilamiz. Darvoqa qiziriqlik paxta ustalarining bu yilgi ahdi yanada zalvorli. Ular joriy mavsumda 7680 gektar maydondan paxta xomashyosini yig'ib terib oladilar. Shundan istiqbolli navlar sifatida 7080 gektarga paxtaning Buxoro 10, Buxoro 8, SP1607 navlarini va 600 gektar maydonga S8290 navini ekishgan. Bu seminarimizda yaqinda prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan video selektorda bildirilgan dala madaniyati, shu dalada barchani dala atrofini ekinlar bilan to'ldirish, dala madaniyatini oshirish, dehqonchilik masalasi, shu foydalanayotgan yerlardan dehqonchilik mahsulotini olish chora-tadbirlari to'g'risida mana ko'rib turganingizdek, bizda barcha dala atrofimizda shu tok, uzum nima ko'chatlar ekilgan, asllari yerlar tashkil etilgan, tog'lagacha tashkil etib qo'yganmiz. Dala madaniyati hozirgi kunda rahbarimiz Murtaza Ahmedovich va klasterimizni direktor tomonidan dala madaniyatiga alohida e'tibor berilmoqda. Xudo xolasi mana bugungi seleksiyada berilgan topshiriqlardan barchasidan kelib chiqqan holda kelgusida bu ishlarni yanada rivojlantirib, yanada yaxshilab 2023 yil oldimizga belgilangan g'allachilik va paxtachilik bo'yicha belgilangan barcha rejalarni ortiq bilan bajarishga harakat qilamiz. Ayni paytda klaster korxonasi mutaxassislari qishloq xo'jaligi bo'limi xodimlari tomonidan g'o'za maydonlarini zararkunandalarga qarshi kurashish vositalari bilan ta'minlash, chigit unib chiqqan maydonlardagi g'o'za nihollariga kompleks ishlov berish ishlari olib borilmoqda. Tomoniga bo'l. Yo'l ham o'ynaydi. Hozir burilib ketyapti, fortvoryapti. Mana shu yerga kelganday burildi. Burilib ketdi-da bu yo'l. Buni regulirovka qilamiz. Regulirovka qilaylik, tamam. 1 sm yo'q. Olamiz, bo'ldi. Agar bu 2 sm. 5 qo'yin, bo'ldi. 5 turibdi, 8da turibdi. Boshqadan buyoqqa 5. Mana bu tomoni hech qancha emas mana. Ketdi. Mana bu kultivatorni haydayotgan paytda bitta kesagan rolni o'ynatadi. Buni orqasidan odam yurish kerak. Birinchi sharti shu. Birinchi kultivatsiya shunday. 73 santimetr bo'lyapti. 73 pas, 75 bo'lishi kerak. 2 santimetr buni bu yoqqa oladi. G'o'za hosildorligini oshirib borish maqsadida mirishkorlar chigit qadash jarayonida har gektar yerni 150, 200 kg'dan amofos, 50 kg'dan karbamid va 50 kg'dan kaliy o'g'iti bilan oziqlantirishgan. Hozirda ham ekin maydonlari belgilangan miqdorda mineral o'g'itlar bilan ta'minlanmoqda. Tasvirga olish jarayonida Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasiga qarashli omborxonada bo'ldik va mineral o'g'itlar zaxirasi bilan tanishdik. Hisob-kitoblarga qaraganda, hozirga qadar dala maydonlariga jami 3500 tonna amofos, 1600 tonna selitra, 800 tonna kaliy o'g'itlari berilgan. Biz asosan o'g'itlar Ta'minot Servis Fays MCG mahsulot cheklangan jamiyatdan, namuna diyor mahsulot cheklangan jamiyatdan bu ish o't va ximikatlar keladi. O'ndan ziyod mana bu omborimizda ximikatlar va qo'yish nimalar bu oziqaviy dorilarimiz kelgan. Chigit bilan birga qo'yish sepiladigan amofos, kaliy dorilarimiz bor, qo'yish karbamid bug'doy uchun. Hozir ayni vaqtda bug'doylarning 3-chi o'g'itlar jarayoni ketmoqda. O'sha yana bug'doylarimizda begona o'tlar uchun atrofda tushadigan xas va shirincha, qo'yish zang kasalliklari uchun ana shu mavsum ushlarni shular ustida ishlovlar olib borilmoqda. Zaxiramiz yaratilgan paxta uchun ham g'alla maydonlarimizga yetarli ortiqchasini zaxiramiz mavjud hozir kechagimizda. Agronomlarimiz o'rganib kelibdilar, shu so'ragan dorilarni o'z vaqtida yetkazib beramiz. 10 turdan ziyod dorilarimiz mavjud, zaxiramiz bor. Bu yerga kelgan barcha turdagi dori va dori mahsulotlarini o'zimizni ishchi xodimlarimiz, shtat asosida belgilangan ishchi xodimlarimiz tushirish, yuklash, yetkazib berish jarayonini o'zlari amalga oshiradilar. Bizda hozir juda bir zamonaviy, yaxshi, sifatli dorilar jamlanmasi kelgan har xil turdagi. Ularda asosiy ularning ichida mana bu Starlantis degan dorimiz gektarga 300 grammdan qo'llaniladi. Bu chirmovuq, oq bosh, qo'sh, sariq bosh
Ana shunday begona o'tlarga juda samaradorligi yuqori. Bundan tashqari xas va shirincha, shilliqurt kabi xo'sh zarar kunandalar uchun ham o'ta samaradorligi yuqori bo'lgan dorilardan bittasi. Mana karastar ismi. Bu o'ta ana shu dorimizdan nima qilamiz? Yana undan tashqari xo'sh yaqinda kelgan bundan ham hamma dorilarning zaxirasi bu. Xo'sh klodistar degan dorimizdan. Bu ham shu xo'sh qamish chirmovuq xo'sh undan tashqari ikki palala begona o'tlar uchun ham buni ham samaradorligi juda yuqori. Hozir kechagimizda ana shu dorilardan yetkazib beryapmiz barcha hududlarimizga. Paxta dalalarida chigitga birinchi ishlov berishga bag'ishlangan amaliy seminar haqida ikki og'iz so'z. Mutasaddilar tomonidan hudud rahbarlari va mexanizatorlarga ekinlarga birinchi ishlov berish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish yuzasidan zaruriy tavsiyalar berildi. Nazariy ma'lumotlar amaliy natijalar bilan asoslantirildi. Bugungi birinchi kultivator hosilni kafolatlab beradi. Devor deb aytamiz, shu devorni 5-7 cm-gacha qo'yib kultivatsiya qilinadigan bo'lsa, keyingi kultivatsiyalarimiz qiynalmaydi. Yerdagi nam qotish masalasi buyuk tomir nafas oladi bu. Besog'lom ko'chat yetishtirishga asos bo'ladi. Chigim oziqlantirish masalalari bo'yicha men biroz aytib o'tib ketaman. G'allamizdan birinchi paxta pillamiz tursa, keyin g'allamiz turadi. Pillani ham boshladik-ku, qurtta qarshi hammalaringiz bilasizlar. G'allani oziqlantirish masalalariga ham e'tibor berish kerak. Yer bugungi kunda yer namligi ushab turiladigan jarayon kelgan. Oziqlantirib, rosa men mineral o'g'itni qilib berdim, moncha berdim deydigan ham mahalliy o'g'itni ham suvga aralashtirib berish kerak, bu foydadan xoli bo'lmaydi. Eng asosiysi davlatimiz rahbari bugun qishloq xo'jaligi yo'nalishidagi faoliyat ko'rsatayotgan fermerlarimizga, dehqonlarimizga tarixda bo'lmagan imkoniyatni qilib berdi. Fermer boy bo'lsin, fermerga hamma sharoitni qilib berdi. O'g'itdan muammo yo'q, suvdan muammo yo'q, texnikadan muammo yo'q, puldan muammo yo'q, imtiyozli kreditlardan hech qanaqa muammo yo'q. Demak endi biz shunday sharoit yaratib berib turgan bir mahallarda labba deb javob berishimiz. Hozir bergan namimiz chigitni unib chiqib, undirib berib, bizni paxtani gullatguncha yetadigan nam bor. Lekin biz uni qochirsak, aytgan chuqurlikka tashamay, quruqqa tashab qo'ysak chigitni, qaytadan yana sug'urishimizga to'g'ri keladi. U boshqacha paxta bo'ladi. Birinchi ishlovlar keyingi ishlovning taqdirini hal qiladi. Bugun kultivatorni ana shu o'rtadagi lapkasi yondagi birinchi juft, ikkinchi juft, uchinchi juft ishchi organi qaysi chiziqdan yurib, qanday yursa, keyingi safar har qanday sharoitda yashaydi. Ishchi organlar xuddi shunday 2 cm chuqurlik bilan birinchisi 6-8 bo'lsa, 8-10, 10-12 va oxiri lapkamiz 14-16 cm chuqurlikda. 14'dan sayoz emas, 16'dan chuqur emas. Bundan tashqari dala chetlari, uvatlardagi ko'chatlarni saqlab qolish kerakligi ta'kidlandi. Ishchilarga eng avvalo mexanizatorlarga barcha shart-sharoitlarni yaratish, ish haqlarini o'z vaqtida yetkazib berish zarurligiga e'tibor qaratildi. Bugun mana haqiqatan katta tadbir, katta seminar o'tkazilyapti. Asosi kultivatsiyani birinchi masala. Ikkinchi masala g'allaga o'g'itlash, g'allaning oziqasini berib suvlash. Shira, tripslarga qarshi kurash laboratoriyalari o'tiribdi. Asosi birinchi kultivatsiya paxtani yetishtirish shu bugun boshlandi. Paxta qanchalik erta yetishtirilsa Surxondaryoda shu bugun hal qilinadi. Birinchi kultivatsiya paxtaning taqdirini hal qiladi. Bunday deganim. Bu oddiy tilda aytganda shuning uchun ham hamma pudrat boshliqlari yuragi buyrug'i harakati o'zgacha. Sabab men o'ylaymanki, bu klasterdagi salohiyat, klasterdagi mehnat men hech qachon ko'rmaganman. Texnikani aytmaysizmi? Men 25 cm yer haydab paxta ekkanman. Hozir 40 cm bilan ekyapman. Men nima uchun? Biz sharoitimiz yo'q edi. Biz fermer edim men. Mana afzalligi. Texnika chigitni donalab tashlaydi. Biz chelkaning orqasi odam mindirardik, haydar edik. Ishinsan, tushmay qolar edi. Mana buni ko'ring. Bitta xato yo'q. Bug'doyda ham xuddi shunday. Bug'doy selkani ham xuddi shu. Kompyuter donalab tashlayapti.
Osman afzalligi. Osman buna yerçe fark var. Bu yıl kızırık Surxondaryoda birinci çıkış gerek. Taxtadan birinci çıkış gerek. Respublikada Surxondaryo birinci çıkış gerek. Sebep asas var Surxondaryoda. Issiq var. Hararat var. Qiziriqda o'tgan yili ham paxtadan yuqori hosil olingan. Klaster imkoniyatlari yanada kengayib, ishchi xodimlarni qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratilgan edi. Korxonaga yangi zamonaviy texnik vositalar olib kelinib, unumdorlik ham yanada oshirildi. Qiziriqlik tajribali dehqonlarning mahorat maktabini targ'ib qilish esa yutuqlarni viloyat bo'ylab ommalashtirish uchun zamin yaratadi. Surxon Cotton Textil Cluster xorijiy korxonasi negizida har bir mavsumda mana shunday o'zaro tajriba almashuvlari va o'quv amaliy seminarlarini o'tkazish rejalashtirilgan.